Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Sharq Turkiston ovozining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Tövəndə diqqətinizlə xəbərlərimizin təfsili məzmunları bolsun. Xitoy Kompartiyasi Sharq Turkistonda jazo lagerlarining mavjudligini rad qilib, radikallikni tugutishni maqsad qilgan atalmish qayta tarbiyalash o'rinlarining taqalganligi. Kursantlarning o'qish bitirganligini jakarlagan bo'lsa-mu, biroq eng oshkorlangan dalillar bu o'rinlarning ko'p qismining izchil aktiv ekanligini oshkorlab qolmay, bu o'rinlarning yana kengayganligini ko'rsatgan. Amerikadagi nopuzluq tadqiqot o'rinlarining biri bo'lgan Randi shirkatining bir tadqiqot guruhi bu lagerlarning sun'iy amroqda tortilgan lager suratlarini analiz qilib, yuqori dalillarga erishgan. Ma'lum bo'lishicha, Randi shirkatidagi mutaxassislar Amerika davlatlik jug'rofiya istixborot idorasi bilan hamkorlashib, Sharq Turkistondagi 380 gumonliq lagerning sun'iy amroqda tortilgan kashki ahvolini tekshirgan. Bu 380 gumonliq lagerni Avstraliya strategik siyosat instituti o'tgan yil sentabr oyida e'lon qilgan dokladida oshkorlagan bo'lib, Randi shirkati yuqorqi 380 lager ustidan tekshirish yapgan. Ular diqqatini bu o'rinlardagi kashlik chiroqlarning vaqtining o'tish jarayonidagi o'zgarish ahvoliga qaratib, bu o'rinlardagi harakat ahvolini kuzatgan. Randi shirkatining yaqinda e'lon qilgan bu vaqtdagi dokladida aytilishicha, Xitoyning lagerlardagi harakatida 2019 yili va 2020 yilda o'zgarish bo'lgan. Ya'ni Uyg'urlarni qisqa muddatlik tutib turish va atalmish qayta tarbiyalashdan uzun muddatli qamoq jazolariga o'zgartgan. Amaliyotda 2020 yilning o'ttirlariga qadar bu aslalarning yerimida chiroqlarning ko'payganligi, shundaqla kengayganligini ko'rsatganligini bildirgan. Randi shirkatining dokladida aytilishicha, bu jarayonda boshqa nurg'un aslalarning yo'riqlik darajasi muqim holatda turganligini, hech qachon burun qaltiga tushib baxmaganligini, bu ahvolning tadqiqotchilarga aslalarning yanada ishlatilayotganligi, sig'imchanlik azaygan aslalar asosan bexatarligi to'van darajalik atalmish qayta tarbiyalash o'rinlari ekanligini, lekin sig'imchanlik kengaytirilgan aslalar turmaga o'xshash bo'lib, egiz tomlari sim bilan o'ralganligi, Xitoy Kompartiyasi 2019 yili atalmish qayta tarbiyalash markazlarining taqalganligi, kursantlarning jamiyatga qaytganligini e'lon qilganligini, shu vaqtda ular tekshirgan 51 lagerning kechilik chiroq nuri aziyib taqalgandek qilgan bo'lsa-mu, biroq tadqiqotchilarning sun'iy amroq rasmlarini selishtirib, bu lagerlarning mutlaq ko'p qismining izchil aktiv harakat ekanligi, faqat uning ichidagi 11 lagerning taqalganligini muqimlashtirganligi ta'kidlangan. Erik Robinsonning aytishicha, sonliq ma'lumotlarning ular lagerlarning taqalganligini e'lon qilganda bu aslalarning faqat 3% ning taqalganligi, shu vaqtning o'zida 97% lagerlarning davomli mashg'ulot olib berayotganligini bildirgan. Xalqaro jamiyat Xitoy virusining kelib chiqishini tekshirishga kuchli ahamiyat bermoqda. Yevropa Ittifoqining Dunyo siyosat tashkilotining Xitoy virusining kelib chiqishini to'liq tekshirishni talab qilgandan boshqa, Amerika prezidenti Jo Bayden 26-may alohida bayonot e'lon qilib, Amerika axborot organlariga Xitoy virusining kelib chiqishini tekshirishni buyurdi. Dunyo siyosat majlisi yig'in chaqirib, Xitoy virusining kelib chiqishi to'g'risidagi talash-tartish yana bir qatam xalqaro jamiyatning qiziq nuqtasiga aylangan. Amerika prezidenti Jo Bayden 26-may chorshanba kuni bayonot e'lon qilib, o'zining mushoyining beshida axborot organlarining Xitoy virusining kelib chiqishi to'g'risida dastlabki dokladini topshirib olganligini, buning ichida virusning hayvonlar orqali tarqalgan yoki tajribaxonada tarqalgan degan farazni o'z ichiga olganligini, har ikki farazni manbaning ma'lum uchurlar qo'llaydiganligini, ammo qaysi farazning Xitoy virusining haqiqiy manbasi ekanligini baholaydigan yetarli uchur yo'qligini, Amerikaning dunyoning har qaysi joylaridagi o'xshash fikrdoshlari bilan davomli hamkorlashib, Xitoyni atrofliq, oshkora va dalil isbotlarni asos qilgan xalqaro tekshirishga qatnashishga undaydiganligini, barliq sonliq ma'lumot va isbotlarga erishish usullari bilan ta'minlaydiganligini, o'zining Amerika axborot organlariga Xitoy virusining kelib chiqishi to'g'risida yana ilgirilgan holda tekshirish olib berib, 90 kun ichida Xitoyga qarshi konkret masalalarni o'z ichiga olgan doklad topshirishni buyurgan. Jo Baydenning bu harakatlardan boshqa Amerika va Yevropa birlashmasi Dunyo siyosat tashkilotini Dunyo siyosat majlisida orqa-orqadan Xitoy virus yuquminin kelib chiqishini davomli jiddiy holda tadqiq qilishga chaqirgan. Amerika siyosat ministri Shaun Bekerra 25-may kuni Dunyo siyosat yig'inida so'z qilganda, Dunyo siyosat tashkilotining Xitoy virusining kelib chiqishi to'g'risidagi keyingi bosqichda tekshirishining cho'qim ochiq va ilmiy asosda bo'lishiga kafolatlik qilishini talab qilib, xalqaro mutaxassislarning Xitoy virusining kelib chiqishi va tarqalish sababini mustaqil va atrofli tekshirib baholaydigan to'liq sharoit yaratish kerakligini, uningdan boshqa Yevropa birlashmasi yana Dunyo siyosat majlisida yuqumning oldini olish turini muzokara qilganda, Dunyo siyosat tashkilotidan yuqumning kelib chiqish to'g'risidagi barliq farazlarni davomli tadqiq qilishni talab qilib, aniq vaqt jadvalini o'tirib qo'yib, a'zo davlatlarga qarorlik tushuntirish berishni talab qilgan. Markaziy axborot agentligining xabari qaraganda, Suriya prezidenti Asadning 4-qatim g'alaba qilib, huquqini mustahkamlaydiganligi bildirilgan. Al Jazeera agentligining xabar qilishicha, Bashar Asad 2014 yili 89% ga yaqin bilet bilan qayta saylangan ekan.
Bashar Asad 26 may çarşamba kuni poytaxt Damashqning chetidagi Duma bozorida saylan bilet tashlagan. Bu yerlik rayon o'qitish kuchlarining 2018 yildan burun poytaxt atrofidagi eng oxirgi qo'rg'on bo'lib, hukumat qismlari xalqarada cheklangan xilorni ishlatib ximiyli qurol hujum qo'zg'aganligini. 2019 yili yer shari qurollarini nazorat qilish guruhi ximiyli qurollarni cheklash tashkiloti tomonidan tasdiqlangan ekan. Asadning ittifoqdoshlari Iran, Rossiya va Belorussiya qatorliq davlatlar vakillari mukovatib saylamni kuzatgan. Lekin Amerika, Angliya, Fransiya, Germaniya va Italiyaning diplomatiya ministrlari birlashma bayonot e'lon qilib, bu saylamning aldamchilikdan boshqa narsa emasligini ta'kidlab, musofirlar va sargardonlarni o'ziga olgan barliq suriyaliklarning bexatar va betaraf muhitda qatnashgan bo'lishi bundaq saylamga ishonchlik bo'ladiganligini bildirgan. Damashqda yashaydigan Layla ismli bir o'quvchi Al Jazeera kanaliga hukumat doiralarining o'quvchilarni bilet tashlashga qistiganligini, agar bilet tashlamasa ba'zi universitetlarning imtihondan qoldirib qo'yadiganligini, hatto maktablardan qo'g'lab chiqaradiganligini bildirgan. Bu Suriyadagi xalq qo'zg'olonining 10 yil ilgari keng ko'lamli ishki urushga aylangandan buyangi ikkinchi qatimliq prezident saylan bo'lib, davomlashayotgan to'qinishda 388 mingdan ortiq odam jonidan ayrilgan. Urushdan ilgari 23 million odamning yarmidan ko'pragi uy makonlaridan ayrilgan. 5 milliondan ortiq odam musofir bo'lib qolgan va ularning ko'pinchisi qo'shni davlatlarga surgunda bo'lgan. Nurg'un kishilarning put-qo'li doim muzlaydi. Amaliyotda put-qo'lning muzlab ketishi kasallik emas. Biroq 1 yilning 4 faslida izchil mushundaq bo'lsa, kasalga giribtor bo'lish ehtimolligini o'ylashib, vaqtida doktorga ko'rinish kerak. Odatda put-qo'li muzlash ahvoli tövandagi bir necha xil kishilarda ko'p ko'rildi. Badan ig'irligi yenikrak, badan shakli o'riqroq kishilar. Badanda may, qon tomirlari nisbatan oz bo'lg'ashqa, badandagi issiqlik oson yo'qaydi. Qon ozlik kesili bor. Hemoglobin va qizil qon donchilari tovan bo'lib, barmoq uchlarida osonlik qon ravon bo'lmasligini keltirib chiqaradi. Böbrek zaiflash kuchilar. Böbrek quvvati badanning harakatlantirgich kuchi bo'lib, böbrek zaiflashgan odamda quvvat va qon yetarlik bo'lsa-mu, uningdan muvofiq foydalang'ili bo'lmaydi. Bu xildagi kishilar sovuqdan qo'rqqanda boshqa yana chiroy totirish, sovuq o'tib qolish, ich surish, kichik tarat suzib kelish qatorliq alomatlar qo'shilib keladi. Oksigen va qon yetishmaydiganlar. Oksigen qonning aylanishini ilgari suradi. Qon yetishmasa badan kuchsiz bo'lib qoladi. Buning bilan put-qo'l muzlab ketadi. Agar pasel, badan issiq saqlash, badan shakli qatorliq omillarni chiqarib o'tganda, yanada put-qo'li muzlash ahvoli ko'rilganda tövandagi kasallikning mavjud bo'lish ehtimolligiga diqqat qilish kerak. 1. Yurak iqtidori ojizlash. Yurak ojizligidan qonni siqib chiqarish iqtidori yaxshi bo'lmay, qonni put-qo'llarning oxirgi uchiga oqqizg'ili bo'lmaydi. 2. Nerv iqtidorining qalaymiqalishishi. Nerv iqtidorining qalaymiqalishi qon tomirlarining inchiklishishi, nerv uchilaridagi qon aylanishining nacharlashishi, badan temperaturasini tangshash mexanizmining qalaymiqalishini keltirib chiqaradi. 3. Qalqonsimon bez funksiyasi ojizlash. Qalqonsimon bez hormonining ajralishi yetarli bo'lmaganlikdan asosiy metabolizm nisbati tövallab, organizmning issiqlik hosil qilish iqtidori ko'rinarli tövallaydi. Shunga put-qo'l ushlari muzlaydi. Xabarlarimizni ko'rganlarga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.